Rad surası 11. ayette aytilarkan ki La yuğayru Allah ma bi kavmin hatta yuğayru ma bi ansum. Yani bilganim çettim. Albatta to bir kavm uzlarını uzgartırmaguncha Allah ularning holini uzgartirmas. Bizde endi fatalizm deydi bilasiz falsafada. Bu ya maqulimdan narsa kelmaydi. Faqat bu xudo nima bitsa peshanamga shu bo'ladi. Men harakat qilishim shart emas. Hammasi xudodan. Bu bitta bizning dinimizdan emas. Bu nasroniylarda ham bor, boshqa dinlarda bor ham. Va bir xil odamlar shu hayot tarzida kechib o'tadilar. Bugun biz mana shu yashayotgan vatandoshlarimizga shunday bir zo'r zamonda yashayapti-da hozir. Nima degan bo'lasiz? Qanday motivatsiya bergan bo'lardingiz mana shu Rad surasidan kelib chiqqan holatda? Inson qanchalik o'zining taqdirida o'zi harakati muhim. İbn Sammak Garnati degan bir olim o'tgan Andalusdan bu kishi mashhur shoir va adib Az-Zahrotil Mansura degan kitob yozganlar. 100 ta zahrolardan tashkil topgan kitob. Zahro degan bo'lim degan. Bu kitob aslida hokimlarga, podsholarga ish yuritishni o'rgatadigan kitob hisoblanadi. Shu kitobining 33-chi zahrosida aytadilar. Hajjoji zolimning davrida odamlarning gurungi shunday bo'lardi. Bugun kimni qatl qilishar ekan, falonchi zindonda ekan. Sababi hajjojning siyosati shafqatsiz va zolim siyosat edi deydi. Undan keyin Valid keldi taxtga deydi. Uni davrida odamlar ko'prik qurish, ariq o'tkazish, bog' qilish haqida gaplashardi. Sababi xalifa obodonchilikni yaxshi ko'rardi deydi. Undan keyin uning ukasi Sulaymon ibn Abdulmalik taxtga keldi deydi. Sulaymon ibn Abdulmalikning davrida odamlar maishatni gurun qilishardi. Ko'p xotinlik haqida gapirishardi. Yaxshi-yaxshi taomlarni qidirib yeyishardi. Sababi Sulaymonni o'zi maishat paras etdi deydi. Umar ibn Abdulaziz keldi undan keyin deydi. Umar ibn Abdulaziz davrida odamlarning gurungi nima bo'ldi? Gurungi shunday bo'ldiki, bugun ro'zadormisiz? Qancha xatm qilyapsiz? Virdingiz nimadan iborat? Tahajjudda necha rakat o'qiyapsiz? Sababi Umar ibn Abdulaziz taqvodor odam edi. Ibn Sammak Garnati shuni keltirib oxirida aytadilar. An-nasu ala dini mulukihim deydi. Odamlar podsholarning dinida bo'ladi, ya'ni yo'lda bo'ladi. Podsho qaysi yo'lda bo'lsa, xalq shunga erishadi. Biz eslasak, mana yuqoridagi shaxslarni zikr qildim. Ularning davrida bo'lgan narsa bizda ham bu o'tdi. Ba'zi zamonlar bo'ldi, tadbirkorlar qo'rqdi. To'g'ri. Pulni olib qo'yishardi. Ba'zi zamonlar bo'ldi, qayerga bormang, savol faqat ikkinchi xotin olish, falon joyda oshi zo'r ekan, unisi kabobunda ekan, bu haqda bo'ldi. Yish ich to'g'ri. Maishat. Ha. Hozirchi, hozir Toshkent City, Yunusobod City qurilishlar, obodonchilik haqida bo'lyapti. Undan keyin bolalarni o'qitish haqida bo'lyapti. Ta'limga e'tibor bo'lyapti. Diniy sohaga e'tibor bo'lyapti. Bu eng katta yutuq, bu Allohning marhamati. Bizning podshoyimiz, ya'ni davlat rahbari, uning siyosati xalqni mana shu yo'lga olib ketyapti. Xalq albatta bunga ergashishi kerak. Buni shukrini ado qilish kerak. To'g'ri. Mana bugun biz bolalarni o'qitolyapmiz bemalol. To'g'ri. O'zimiz ham faoliyatimizda erkinmiz, hurriyatimizda erkinmiz. Bu ne'matlarning qadriga yetish kerak albatta. Alloh taolo insonga rizqini berdi. Ammo uni sabablar bilan bog'lab qo'ydi. Maryam onamizni eslaylik. Maryam onamiz qiz bola, ammo Alloh taolaning irodasi bilan homilador bo'lib qoldilar. To'g'ri. Xalqdan yashirinyaptilar. Xalq malomat qiladi, toshbiron qiladi. Holi yo'q, bechora charchagan kun yaqin tug'ish kunlari. Holi yo'q, mehrobga suyanib qoldi. Alloh taolo oyat nozil qildiki, borib u xurmo daraxtiga suyangin ey Maryam va uni silkitgin. Uni tushgan xurmo senga ozuqa bo'ladi. Nima uchun Maryam onamizga mehribon Alloh taolo xurmoni Maryam uni holi yo'q Maryamni, lekin borish kerak ungacha. Undan keyin kuch to'plab daraxtni silkitish kerak. Nima uchun shundoq berib qo'ymayapti Alloh taolo? Harakat qil deyapti, mehnat qil deyapti. Kitobul bayda savdo sotiq umuman moliyaviy masalalarda asosiy bizga pulni halollab beradigan bir narsa bor, qoida bor. Evasiz pul topilmaydigan qoida. Ya'ni pulni halol bo'lishi uchun risk kerak, evaz kerak, xatar kerak.
bexatar tavakkal kerak. Ha, bexatar bo'lsa u pul halol bo'lmaydi. Shuning uchun sudxo'rlar tanqid qilinadi. Sudxo'rda xatar yo'q. Berib qo'yib foizga yashaydi. U zarar ko'rmaydi u. Narigi tomon nima bo'lsa bo'ladi, bu foydasini olib yotadi. Ya'ni evazsiz pul topilmaydi. O'sha evaz insondan mehnatni talab qiladi. Tavakkulni talab qiladi. Yo tushib qoladi, yoki foyda ko'radi. Banda Alloh taolaga ishonib tavakkul qilyapti. O'sha mehnatni qilish kerak. Yashayotgan joyini tozalab o'tirish kerak. Hazrat Ibrohim bilan o'g'li Ismoilga Alloh taolo Ka'bani qurishni buyurdi. Ka'bani qurib bo'lgandan keyin eng birinchi insoniyatga berilgan Ibrohim alayhisolamdan keyingi Bani Odamga berilgan amr nima bo'ldi deb o'ylaysiz? Allohning amri, hukmi namoz o'qi demayapti hali, roza tut demayapti, haj qil demayapti, Ka'bani qurdi, haj qil demayapti hali. Birinchi hukmi Ibrohim bilan o'g'li Ismoilga aytayaptiki, bu uyni toza tutinglar. Chunki bu uyga ziyoratchilar keladi. Ularga baytni toza tutinglar dedilar. Va uni ulug'langlar dedi. Inson uy qurishni qayerdan o'rgandi? Uy deganda 4 ta devor, tomi bor, eshigi, derazasi bor. Alloh taolo Hazrat Odamga o'rgatdi. Hazrat Odam jannatdan tushgan edilar va jannatda uyni ko'rgan edilar. Hazrat Odam uy qurishni qayerdan biladilar? Ka'bani birinchi Odam qurdilar. Jannatda ko'rganlariga qarab Ka'bani qurdilar. Ka'bani derazasi ham bo'lgan. Oldin 2 eshigi bo'lgan, hozir 1 eshik qoldirilgan. Hazrat Odamga bino qurishni kim o'rgatardi? Odam jannatda ko'rmagan bo'lsa. Shu yerda bir muhim narsa bor. Irsiyat fani. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, "Ixtaru linutafikum fa innal irqa dassasun" deganlar. Ya'ni chiroyli tarjima qiladigan bo'lsak, munosib kelin tanlanglar. Chunki irq o'tuvchidir. Otaning va onaning irqi bolaga qon bilan o'tadi, sut bilan o'tadi. Bu irsiyat fani. Endi o'ylab ko'raylik, biz o'zimizdagi bu qobiliyatlar qayerdan kelgan? Hazrat Odam alayhisalom qayerda bino bo'lganlar birinchi? Jannatda. Jannatda ko'rganlar. Hazrat Odamning qoni bizda kelyapti. Bu qonda, bu genda, bu irsda nimalar bor deb o'ylaysiz? Butun o'tgan allomalarimiz, Buxoriy, Termiziylar, Amir Temurlar hammasining ta'siri, aloqasi bizning qonimizda bor. Bu millat hech qachon pachaq millat emas, bizning millatimiz. Bu millat qaloq millat emas. Bu millat doim g'olib bo'lib kelgan, doim rahbar bo'lib kelgan, dunyoga ustun bo'lib kelgan ilm bilan ham, siloh, qurol bilan ham, harbiy taktika bilan ham dunyoga ustun bo'lgan millat. Faqat bugun biz bu millatni uyg'otishimiz kerak. Hali odamlar uxlayapmiz hammamiz, ko'pchiligimiz. O'zimizni tanimayapmiz hali. Boyagi gap qiziq gap, ammo haq gap. Inson dunyo kelishining o'zi birinchi muvaffaqiyat-ku. Bu yog'i ham nima uchun biz tanlandik? Bu yog'i ham muvaffaqiyat, faqat biz talab qilishni bilmayapmiz. To'g'ri yo'l tanlamayapmiz. Imkoniyatimizni tanimayapmiz, qanchalik uning uzunligini tanib yetmayapmiz. Dangasalik, yalqovlik, islom dini o'rgatadigan, o'rgatgan ta'limotlardan bexabar qolganmiz. Rizq qanday olinadi? Birovning haqqidan tiyilishning darajasi qanday? Halol rizq, harom rizqning javobgarligi nima bo'ladi? Umrning, inson umrining javobgarligi bor. Payg'ambarimizda hadislarda aytiladiki, "La yazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba" deganlar. Qiyomat kuni hali hisob kitob boshlanmasdan turib, eng birinchi so'ralgan narsa bor. Oyoq yerdan uzilmasdan dedilar payg'ambarimiz. Bu kinoya, ya'ni eng birinchi degani bu. An umrihi fima afnahu. Inson umri haqida so'ralinadi. Qayerga fano qildi bu umrni? An shababihi fima ablahu. Yoshligi haqida so'ralinadi. Qayerga mubtalo qildi bu yoshlikni? An ilmihi mada amila bihi. Ilmi haqida so'raladi. Ilm topdimi? Topgan ilmiga amal qildimi yoki yo'qmi? An malihi min ayna iktasabahu va fima anfaqahu. Moli haqida so'raladi. Qayerdan topdi? Qayerga sarfladi? Qayerdan topganga emas, faqat javobgarlik. Qayerga sarflaganga ham javobgarlik bor. Hazrat Umardan Ibn Taymiya, Shayxul Islom Ibn Taymiya rahimahulloh Sharhul Umda kitoblarida rivoyat qiladilar. Hazrat Umar bir yigitga aytayaptilar. Har bir bolada 10 ta xulq bo'ladi. 9tasi yaxshi, bittasi yomon bo'ladi. Lekin shu bitta yomon xulq 9ta axloqni buzadi. Ittaqi tayroti shabab dedilar. Yoshlikning bebosh sho'xliklaridan ehtiyot bo'l deganlar.
biz yoshlik, beboshlik deb yuramiz, lekin yoshlik holda nima muvaffaqiyatlarga erishgan zotlar bor. Konstantiniyani fath qilgan Muhammad Fotih yosh yigit edi hali. Juda ham yosh yigit bo'lgan. Boshqa misollarni ham Mirzo Bobur necha yoshda taxtga chiqqanlarini hammamiz yaxshi bilamiz. Yosh bola deb o'tirmaganlar. To'g'ri. Payg'ambar alayhisalom davrlaridagi sahobalar misoldan ko'plab keltirishimiz mumkin. Hali yosh deb e'tibor qilyapmiz. Undan keyin boshqa bahonalar. Ay xudo bergan rizqni yeymizda deydi, peshonamizga yozgani bo'ladi deydi. Shu. Peshona yozgani bo'ladi, lekin sening harakating bilan bo'ladi. Sening harakating bilan rizqing keladi. Harakating bo'lmasa rizq qayerdan kelsin? Rizqni to'g'ri halol talab qilmaganing uchun ham javobgar bo'lasan. Hazrat Iso alayhisalom ikki akokani ko'rganlar. Bir akasi, ukasi ibodatda o'tirib, mehrobda. Yaxshi qilyapsan, Alloh qabul qilsin ibodatingni. Akang nima ish qiladi dedilar. Aka mehnat qiladi dalada. Sen rizqing qayerdan kelyapti? Akam meni boqyapti dedilar. Akang obid ekan, sendan ko'radiganlar. Akang aslida obid ekan, ibodatlari ekan aslida deyaptilar. Mehnat bilan tirikchilik qilib ham seni boqyapti degan mazmunda javob beradilar. Shuning uchun eng yaxshi rizq degan sizni bir savolingiz bor edi. Eng yaxshi rizq qaysi rizq? Shunday. Eng yaxshi rizq insonni odatlangan rizqi. Insonda odatlangan rizq qanday bo'ladi desa, Abul Hasan Karhi degan Hanafi ulamo o'tganlar, juda mashhur faqih, Abu Hozimdan keyin Hanafilarning raisi bo'lganlar bu kishi. Katta shogirdlari Abu Bakr Jassos bilan Imom Quduriylarni yetkazgan, yetishtirib chiqargan ustoz bu kishi. Imom Karhi keksalik mahallarida shol bo'lib qoladilar, falaj bo'lib qoladilar. Shunda u kishining yordamchilari, yonidagi odamlar o'sha mahalladagi hukmdor Sayfuddavlaga xat yozadi. Hazrat, sizning bitta olimingiz shol bo'lib uyda yotib qoldilar. Bu kishini nafaqa bilan ta'minlab turing deb yozadilar. Imom bu gapdan xabardor bo'lib yig'laydilar. Va Allohga duo qiladi. Ey Robbim, menga rizqimni faqat odatlangan tomondan bergin deb yig'laydilar. Aytadilarki, Sayfuddavlaning nafaqasi kelguncha imom vafot qildi dedilar. Ya'ni birovni qo'lda yemaydi deyaptilar. Qarang. Ulamolar hammasi podsholar bergan moldan parhez qilganlar. Berganlarni taqsimlab berganlar. Insonni odatlangan rizqi nima degani desa, insonni odatlangan rizqi o'z vatanida yegan rizqi. Rahmat. Biz Rossiyada ishlagan odamlarni tanqid qilmoqchi emasmiz. Ularni duo qilamiz. Alloh qayerda bo'lsa aziz qilsin. Aziz boshini omon qilsin deymiz. Bola chaqa boqaman deb yuribdi. Bola chaqaning bag'riga kelsin salomat deymiz. Lekin insonning eng yaxshi rizqi vatanda berilgan rizqi deymiz. Musofirchilik o'zi emas. Musofirchilik og'ir bo'ladi. Shuning uchun shariatimiz musofirga imtiyoz bergan, og'ir bo'lgani uchun, qiyin bo'lgani uchun. Bizning fiqh kitoblarimizda safar qilish haqida ma'lumotlar berilgan. Qayerga musulmon odam safar qilsa bo'ladi? Ayniqsa musulmon bo'lmagan mamlakat, to'la aholisi g'ayriddin bo'lgan mamlakat yoki to'la aholisi kofir bo'lgan mamlakatlarga iloji boricha borib yashashga shariat ruxsat bermaydi. Nima uchun? Buni bugun mana Amerikadagi ba'zi bir oilalardagi misollar ko'rsatyapti, Yevropadagi. O'zing musulmonsan, ammo bolangni qo'ldan berib qo'yasan degan. O'sha joyga borib, bolalaring ularni bolalar bilan o'qiydi. Ularni bolalar bilan birga o'ynaydi. Sekin-sekin ikkinchi, uchinchi avlodda islom sizlardan ko'tarilib ketadi. Ularni orasida iloji borsa yashama deganlar. Kishi o'z ham jinslari bilan yashash kerak. Musulmonmi? Musulmonlar davrasida yashasin. Inson ijtimoiy mavjudot, u yolg'iz yashay olmaydi. To'g'ri. Demakki, o'ziga hambob bo'lgan jamiyatda yashash kerak. Rizqini vatanda yeyishi bu Alloh taoloning unga bergan eng katta marhamati bo'ladi.